Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar qadrli bozor tv kanali obunchilari sizlarga bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan obyektimiz 32 sotuvli hovli kattagina hovli fermalari bilan tayyor holatda yangi qurilgan yangi remontdan chiqarilgan remontlar juda shиkarniy chiqqan 85 metr fasadiga ega bo'lgan 12 ta xona 11 ta sanuzeyli obyektimizni bugun sizlarga ko'rsatib beramiz albatta videomizni oxirigacha ko'ringlar oldindan bitta layk bosib qo'ysanglar bo'ladi chunki oxirda ham bosasizlar chunki uy sizlarga yoqadi boru ketdik azizlar fasadni ko'ryapsizlarmi azizlar remontni yorib qo'yishbdi poplashibdi lekin juda chiroyli chiqqan ko'cha tomonidan ko'rinishi ko'chalar asfalt qilingan qani bismillahirrohmanirrohim deb bino ichiga kiramiz kirganimizda kattagina fasad burchatga nima deyapti azizlar nima deyapti zo'rmi daxshat qilib remont qilishgan o'zlari uchun от души qilishgan aytishlari bo'yicha millionni o'zi tiqib yuborihgan ekan bu yogga borku remontini o'ziga million ketgan ko'ryapsizlarmi mana shu qator orqali qurilgan uylarimizni sizlarga birma bir ko'rsatib beramiz buyoq tomonda fermalarimiz sauna basseynlarimiz joylashgan undan oldin bu yoqdan boshlab tushuntirishni boshlaymiz hovulni ko'rdinglarmi azizlar havas qildinglarmi havas qilganlar bitta layk bosib qo'yamiz bismillahi rohmanir rohim deb bu yoqdan kirishni boshlab tushuntirib beramiz bismillahi roh bu yerga kirganimizda bitta mehmonxonamiz o'tiradigan bitta hol <muchos> desak ham bo'ladi bu yerda bitta kameni mana bunaqa chiroyli yumshoq mebellar nima deyapti artel o'rtoqlar o'rtoqlar bilan oila bilan davrasida o'tirib televizor qo'ysa, mana televizor katta ko'ryapsizlarmi Mazaq o'tiradigan xona remontda juda shikarniy mana bu taverti haqiqiy travertin ishlatilgan kamenga ketdik azizlar keyingi xonalarga o'tamiz mana bu yerga o'tganimizda Bu yerga garderob xonasi kiyimlar bu yoqda va bu yoqda bitta sanuzel sanuзеl bo'lyapti rakinalari unitazlari bilan u yoqdan chiqib bu xonaga o'tganimizda bitta kattalar yotoqxonasi katta divani bor bu yoqda o'zining ichida sanuzeli yuvinish uchun sharoitlari katta qilib sanuzel qilishgan havas qilganlar kommentariyada fikrlarni qoldiringlar uyimiz sizlarga hozir o'zida sizlarga ikkita uy ikkita xonani ko'rsatdim undan tashqari yana xonalarimiz ko'p bismillahi rohmanir rohim bu yoqga o'tamiz hovlimizning buyoq tomondan ko'rinishi fasadi nima deyapti o'rtoqlar зеленый зона mana bunaqa chiroqli ancha ochyapti uyimiz borku kunduz kuni undan ham chiroyli bo'ladi ozgina shom vaqti bo'lib qolibdi o'shaning uchun sal anaqa kladovka xonasi bor bitta kladovka xona bonka сонкka qo'yib qo'yiladi keyingi xonalarimiz bu yoqda hovlimiz uchun sanuzel bo'lyapti yo'q bu xonamiz ekan katelniy xonamiz bu yoqda hovlimizning sanuzeli keling bu yoqda bitta sanuzel va bu yoqda oshxonamizni ko'ryapsizlarmi azizlar mana shunday oynalardan foydalangan holatda oshxona qilingan bu yoqdan kirib ko'rsatamiz keling bu buoa bu yoq asosiy eshigimiz orqali binomizga kiriladi kelilarg bu yoqdan kirib sizlarga ko'rsatib beramiz bismillah <laughs> rohmanir rohim kirganimizda katta hol mana shunday bu yoq holni davomini ham ko'rsataman hali shoshmanglar <laughs> hol nima deysan demanglar kommentariya yozishga shoshmanglar mana bu yoqda katta hol azizlar voy shunaqa uying bo'lsayu qarindosh urgug'lar hammanglar sig'ib ketaverasizlar xonalar juda ko'p kattagina maydon nima deyapti azizlar mana bu gilam mebellarni o'ziga ham juda katta summa ketgan o'zinglar bilasizlar bu yoqdan boshlab sizlarga xonalarnitushuntiramiz bu yoq tomonda ham bitta kadr olib bering bu yoq tomonda ham xonalarimiz qator qilib qilingan hammasini birma bir ko'rsatib beramiz shoshmasdan bemalol ko'raveringlar azizlar chiqib ketib qolmanglar buyoq tomonda санузелimiz aytyapman sanuzel juda ko'p sanab sanog'iga yetolmaymiz hop bu yoqda bo'lsa yana bitta hojatxona bo'lyapti kelinglar bitta o'tiradigan bitta choy ichadigan xonamiz yumshoq mebellar qilingan stol stol qilingan hovliga chiqadigan eshiklari qilingan oynalari bor hovliga chiqadigan va bu yoqda oshxonamiz ayollarimizga eng yoqadigan xona sevimli xonasi mana bu yoqda ko'ryapsizlarmi stolni kattaligini ko'ryapsizlarmi xohlagan pishiruvinglarni xohlagan ovqatinglarni bemalol qilaverasizlar buyoqga bitta kamera qo'yib qo'yib bukimga o'rgatsanglar ham bo'ladi ovqat pishirishni mana hamma sharoitlari yetarli vitishkalari plitalari bu yoqda akinalar hamma joyi hamma narsasi joy joyida endi kelinglar bu yoq tomonga o'tamiz mehmonxonalarni ko'rsatmamiz sizlarga albatta sizlarga yoqadi eshik magnitniy mexanizm keling hurmatli mijozlar kanalimiz uy bozor tv hammasini kuniga shu to'rtta variant qo'yib boryapmiz telegram kanalga obuna bo'lib qo'yinglar ссilkasini opisаниda qoldiraman demak bu yoqda bitta orqa hovli desak ham bo'ladi mana kelinglar sushilka asosan bitta kir quritish uchun qo'llaniladi tepasini ko'ryapsizlarmi oynani keling endi mehmonxonaga kiramiz bu yoqqa kirganimizda katta mehmonxona stol stullar qo'yilgan potolok borku potolok deysiz lekin potоlok нежный chiqqan klassik uslubda juda chiroyli chiqqan xudo xohlasa mana shunday potaloкlarni qilsanglar bo'ladi eshikni ko'ryapsizlarmi kattaligini kengligini ko'ryapsizlarmi buyoq tomonga chiqib bolalar yotoqxonasi bo'lyapti devorga qilingan kartinalarni ko'ryapsizlarmi hovliga chiqadigan hovliga qaragan oynasi radiatorlar asosida isitiladi koridorlarimiz ham radiator qilingan bu yoqda qiz bolalar yotoqxonasi bo'lyapti qani bitta ko'rsating qalay azizlar inshaalloh havas qilganlarga samimiy niyat qilib allohdan so'raganlarga olloh yetkazsin bu yoqda kattalar yotoqxonasi xonani kattaligini ko'ryapsizlarmi bu yoq hovliga qaragan oynalari mavjud abu yoq tomonda garderob xonasi bor va sanuzeli. bu yoqda hammom unitazlari rakavinasi va chiroyli qilib oynalarn qo'yib qo'yishibdi endi azizlar hozir sizlarga xonalarni ko'rsatdim O'zingizlar sananglar men 12 ta hisobladim Bu buyoq naggi tomonda ham xonalarimiz bor kelinglar keyingi hovliga o'tib basseyn sauna tureцkiy hammomlarni ko'rsatib beramiz sizlarga albatta yoqadi degan umiddamiz vn bu yoq tomonidan bitta ko'rinishini ko'rsatib bering azizlar darvozaxonani uzunligini ko'ryapsizlarmi nechta moshina bo'lsa sig'ib ketaverarekan bitt bu yoqga tapchani qo'yib qo'yishibdi manabu sidenyalar xudo xohlasa mana bu daraxtlar borku katta bo'lgandan keyin hovlini ancha ochadi katta bo'lgandan keyin hozir ko'cha ko'rinishida ko'rinib turibdi bu yoqda ko'rsatyapman kelinglar yoq hovlimizga bu o'n ikki sotixli hovlimiz Bu buyoq tomonda 20 sotixli hovlimiz bor u yoqda fermalari otxonalari qushxonalari hamma sharoitlari bor ekan Keling, bismillahirrohmanirrohim. Binomizga 4 ta darvoza de orqali kiriladi mana bu yo tomonda ta darvozasi bu yoq tomonda sauna basseyn hammomlari тецки hammomlari qilingan bu yoq tomonda зеленый zonalari otxonalari hamma sharoitlari fermalari bu tomonda joylashgan Keling, azizlar bu tomondagi sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan saunalarimizni ko'rsatib beramiz bu yo tomonda yozgi bitta ko'rsatib qo'ying. yozgi oshxonamiz bu yoqda joylashgan bismillah mana hozir bu yoqga kirganimizda oshxonamiz stol stul qilingan stol taynesa bu yoq tomonda oshxona mebellari joylashgan mana oshxona mebellari hop sauna basseynlariga o'tamiz bismillah ruhmani rohim bu yoqga o'tganimizda azizlar bu yoqda bitta finskiy sauna bo'lyapti o bu yoqda yoqiladi chiroqlari Kiski sauna bu yoqda санuзелlari va bu yerda турецкий hammom. mana tureцskiy hammomni ko'rsating eh? ana zo'rma aizlar endi basseynni ko'rsataman azizlar kelinglar mana katta basseyn потолок натяжной потолок havo aylantiruvchi vitishkalar qilingan hozir to'g'risini aytsam cho'milganlar ham kelib ketdi borku <laughs> kamerada bo'lmaganda barbi cho'milib yuborardik zo'r malades azizlar mana shu uyimizga quyidagi nomerlarni qoldiraman to'qqiz yuz ming so'ralyapti bemalol telefon qilib btfsil ma'lumotlarni olsanglar bo'ladi albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar videomiz yoqqan bo'lsa Like, bosib qo'yinglar azizlar salomat bo'linglar ailar